Biz Amir Olimxon'da nevaralarımız 100% ko'tarib olsak olaveramiz GM'de maşinalarını. Salom, salom Shuhrat aka, qandaysiz, yaxshimi aka? Shu videoni aka sizga tashlayapman. Kelganimga 2 yil bo'ldi. 2 yil bo'lgan bo'lsa, 1,5 oy bo'lgan paytda meni propiskam farshib bo'lgan aka, farshibga. Farshibga bo'lgandan keyin menga 3 kunda chiqib qo'ygin deb deport turdi. Hozir 2 yildan beri chiqib ketganim yo'q. Biroz u ham xuyna, baribir ketaman qachondir. U ham ketaman-ku. Bir narsani o'yladim aka, O'zbekistonga borsam nima ish qilaman deb o'yladim. Oyiga 1 million topaman yo'qmi deb o'yladim. Shunga shu yerda qoldim-di, qarang, bu yoq o'rmon. O'tin yoraman to'g'risi, kuniga 2000 rubldan. 2000 rubldan beradi. Agar bir kamaz yuklab beraman, yoraman, aralayman, olib chiqib ketsa 2000 rubl beradi. Olib chiqib ketmasa yotaman. Boshqa iloj yo'q, shahrga chiqa olmayman, dokumentim yo'q. Просто bu yerda nolamayman, nimagaki hamma ruskiylar meni biladi, taniydi. Bu yoq o'tim mana. To'lqi o'tim bilan shug'ullanaman. Aka, bu konteyner ko'ryapsizmi? Konteynerda yashayman. Mani o'tinlarim aka, meni bu o'tinlarni yorib, aralab, yuklab Xudoga shukr aka, uyiga har oy 400 dollardan chiqazyapman. Просто eng asabim buzilgani rastamoshkani ochib tashlasam, nahqo kerak bizga, aka qarang, sovuqda ishlab yuribmiz. Undan kirib uydan birorta yuk mashina olib ketmayman. Yuk mashinalari ham aka, bilmayman, bizda 80 million 70 million bo'lsa kamazlar bu yerda yarim puliga beryapti, 35 million 40 millionga beryapti. Tanishlarim ham bor beradigan. Qarangki, qor tagidan olib o'tin yoryapman. Nahqo kerak bizga u. Bu yoq ham qor to'xtab ketgan o'tinlarim. Undan birorta kamaz olib ketsam, shedan rasm mashina ochib qo'ysa, o'zimizda shahal tuproq qum toshib ishlamayman, aka qarang. O'tinlarni bu yoqdagi mana musroz baza bor, musor toshidigan kamazlar bazasi bor, bu ham eng chekki yerda. Shu yerdagi bolalar bilan shu ruskiy, ruskiy emas, tatarin bolalar, tatar bolalar bilan tanishman. Naqa qilasan, Nosir uyda ishlab, undan ko'ra shaharga chiq, shaharda normal oylik topasan, oyiga 600-700 yo deyman, menda dokumentim yo'q. U yoqqa chiqa olmayman deyman. Kebi bizni bazaga o't deydi. Ular bazasiga o'tish uchun patent kerak. Patent, patent xuyezat, patent menda yo'q. O'sha deportim bor, 5 yil urib qo'ygan. Hali meni milis o'sha vaqt qamab yubordim, ne xuyesib bilmadim. Lekin men tatarim bolalar ham meni ancha paddishi qiladi. Mana ba'zi ishlarni ko'rib turgan ba'zi aynlarda. Bu yoqqa qarang, o'tin arlayman, biladi, o'tin yoraman. Lekin shundan nolamayman, lekin qor sovuq, ishoning, qor sovuq. Mana meni matapilam. Mana meni matapilam. Bu bugun aralaganim. Ertaga yorishim kerak. Quruq, quruq sasnaga zakasi bor. Ertaga bu yerga yorsam, olib chiqib ketadi boshlig'im. Boshlig'im ham yaxshi. Bu yoq yaxshi aka, ishoning, shu deportim bo'lsa ham qo'rqmayman, nimagaki O'zbekistonga borsam qancha pul topaman, qancha yo'q. Shu matapilan orqasida yuribman, biladimi men. Aka, bir siz qiziqishi o'zingiz nomzodingiz deputatlikka yo hokimlikka u narsa qo'ymaysizmi aka? Siz biz paddishi qilib sizni biz saylaymiz. Shunaqa shunaqa bo'ladi desangiz bo'ldi aka. Qarasiz aka, meni mana shu videomni internetga chiqazing bo'pti, iltimos. Salom do'stlar hammaga. GMD direktori. Sog'misiz? Sizga ko'tarilib ketdingiz o'y endi, rossa ham bir nima desa bo'ladi, zvezda bo'lgingiz kelibdida endi, shuncha xalqdan la'nat olib. Malades, yana bitta la'nat shu el qatori. Mashinalaringiz buncha qimmatlashib ketyapti, jemdi direktori. Ha, bu rossiyalarda mashinangiz arzon-ku. Bitta videongizni ko'rib qoldim, 10 ming dollarga kobul sotyapmiz deb. Bu yerda mana 300 mingga, 240 mingga turibdi kobult. Yangisi 350 ming. Ha, Lacetti'lardan gapirmasa ham bo'laveradi. Xudo uryotmaydi, 100 ming, 150 ming rublga bitta Lacetti olasan. O'zbekistonda tonirovkani o'rniga bitta Lacetti olib minib yuraverasan. Bitta shunaqa bo'lib qoldi hozir.
Arzon sizin maşinalar, ko'chalar deyotibdi. A bizda O'zbekistonda o'quv, narxi baland, avtoritet. A chunki inomarka maşinalar hammasi Rossiyada bo'lsa, O'zbekistonda yo'q bo'lsa, kanesta avtoritet kuchli bo'ladi-da. Siz 20%ga ko'paytirdim deysiz, ko'tardim deysiz narxlarda. Qaysi berakcha bir oilalaringizga u 10 ming dollar, 12 ming dollar ya maşina olamiz. Endi men qisqacha qilib aytib qo'yapman xolos sizga. 10 ming dollarga mashinangizni olamiz. Nima qilamiz? Oila baqqan olamizda. Kira qilamiz deb. To'g'rimi? Shu kira qilamiz deb bir kun chiqsak, Daryo Transga tushib olamiz. 5 million, 10 million yozib qo'yadi. Yana xalq nima qiladi? Yana Rossiyaga keladi. Siz sotgan mashina chirib yotaveradi. Ha bu radarlar bor. Oho. Juda qiyin O'zbekistonda yashash qiyin bo'lib ketdi. Faqat ber, ber, ber. Xalqda, men xalqim ol deyish yo'q. Ha shu Rossiyaga eksport qilayotgan narxingizda soting xalqqa. Xalq olib minsin. Rossiya narxida soting. Ya qachongacha yuramiz? Qachongacha buna qilib yuramiz? Sharmanda bo'lib ketyapmiz-ku. O'zimizni O'zbekistondan chiqayotgan mashinalar o'zini xalqiga, o'zini O'zbekiston xalqiga qimmat, a Rossiyalarga arzon, chet ellarga. Nimaga endi unaqa? A Rossiyani narxida sotmaymiz O'zbekistonga, o'zingizni xalqingiz. A ko'chada yurgani ham qo'rqib qoldik, fotoradarlar bor. Daryo Transbas kutingizni quvib yuradi. Qayerga borsangiz mana shu kirakash kim yangi chiqdi deydi. Bosadi. 5 million yozib qo'yadi, 10 million. Qaytdan olib beraylik. Qaytdan olib beraylik. Ja xalqni ham o'ylaylar. Ha, deb ber, bermas. Bu musofirda yurgan xalqchi dardi ichida hech kimga ayta olmaydi. Kim pulu bo'lsa yashasin bo'lib qolyapti O'zbekistonda. Isbot kerakmi sizga? Tanirovkani mumkin bastida pulini bersiz mumkin. Endi hozir yana bitta yangi gaplar chiqib qoldi. Qanaqa gap endi u? Puling bo'lsa xallagan kiyimini kiyib boraverasan maktabga bo'lmagan. Bo'lmagandi-chi? Puli yo'qdi-chi? Ha yetar endi shuncha gaplaringiz. Nimaga endi bizni dardimizni, bizni dardimizni oddiy blogerlar eshitadi. O'q qonunchilik palatasida o'tirganlar xalq bilan muloqotda bo'lgan blogerlarga o'xshab deputatlar blogerlar qilgan ishda, xalq qilgan ishda hali bir hech qaysi bir hokimiyatdan ham eshitmadim, ko'rmadim. Boshqa ham bo'lmadi. Lekin bloger qilyapti shuni. Xalq qilyapti, bloger yugurib yuribdi, xalqqa yordam beryapti, uyli joyli qilyapti. Arzon bo'lsa ham mashinalar beryapti. Maladies. Hokimlar borib eshitmagan dardni blogger borib videoga syomka qilib viloyatlarga borib Toshkentlardan borishadi viloyatga eshitadi, majlis qiladi, uni chaqiradi. Zato hal qilyapti. Kim hal qilyapti? Blogger hal qilyapti. Qonun palatasida o'tirgan senatorlar. Sal uyatinglar. Bu olayotgan oilalaringiz bor-u, olayotgan oilalaringiz. Sal xolonlab olinglar. Unaq bo'lib ketmanglar. Xalq ham joy Rossiyaga kelib, musofirlarda yurib, chet ellarda yurib, tratvallardan shipirib ketayotgan yo'q bo'ldi. Kimdir pulini oladi, kimdir ololmaydi. O'limni bo'yniga qo'yib turib kelyapti Rossiyaga. 100 tadan bittasi yo 10 tasi yo 5 tasi o'lib ketyapti. Shu pul topaman deb shu jemda mashinasini olaman deb, uy solaman deb, to'y qilaman deb
Bir 3-4 oy narida onun bir miyasi aynigan chiqib qoldi. 25 million pul to'lab uylansin deb. Ha deb ber bermas. Bu xalqim ol deylar. Chegaralarda kilosiga eski tuski narsani ham o'zi olib ketadi maktab. Keladi Rossiyaga ishlaydi, xaladinni yoladi, boshqa oladi, o'zi ishlatadi. Uyiga olib ketamansa, chegaralarda mana tamojinlarda 3 dollardan qilib qo'ydi. Hurmatli prezident Shavkat Miromonovich. Mashina yo'q qilishingizni istaymiz. Sizdan iltimos qilib so'raymiz, shuni iltimos yo'lni ochib qo'ysangiz, kilosini yo'qotib qo'ysangiz. Xalqingizni dardli gaplari, ichidagi gaplari shu iltimos sizdan. Jemdi direktori, narxlarni oshirmang, tushirib yuboring. Bo'lar endi. La'natlar oldingiz millionta millionta odamdan. Bizi pulimiz yo'q. Unaqa qimmat qimmatga mashina olgani yo'q pulimiz. O'zbekistonda unaqa oylik yo'q. Yo'q unaqa qimmat oyliklar. Qaysi oylikda biz mashina olamiz? Kredit beramansa foiz palon pul. 10 million kredit olsa 20 million qilib to'lash kerak. Uni olish uchun yugur. Naqd bermaydi, o'shini plastikka tushirib beradi yo birorta firmani shotiga tushirib beradi. Ash firmadan yana keyin yugur qilib bir 3-4 oyda 100 ming, 200 ming qilib iltimos qilib, yarini yurib yechirib olasan. Yo'llarda o'nelarimdan ko'ra Mo daryo transi yo'qotinglar. Hali o'g'a chiqqan o'chidek gayi bilan mana shu nimalar chiqib keladi. Daryo translar. Bu ota-onasini olib ketyaptimi, opa singilini olib ketar, farqi yo'q. Ichida odam bor, shak yozib qo'yaradi 5 million. Sudga boramiz deb. Sudda joy gaplashamiz. Ha, sud kimga hal qilyapti işte. Ha, ichkaridagilarga da xalqqa emas, xalqni o'ylaydigan odam yo'q. Xalqni o'ylaydigan faqat blogerlar bo'lib qoldi hozir. Blogerlarga maladez. Maladez shu blogerlarga. Xalqqa foydasi tegayotgan blogerlar bor. Joni sog' bo'lsin. Duo qilamiz ularni. Mana uyli joyli qilyapti. Boshqa qilyapti. Do'stlar, gapim shu edi. Yana bir bor Jemdi direktori Rossiyaga kelib, mashinalaringizdan bir xabar olib keting. Metallon bo'yotibdi, Zaynab yotibdi mashina. Pachaq bo'lib ketgan, balonlari yo'q. Yotadi qo'llarda, yili 12 oy yotadi. Biroq minmaydi.